Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda patrul post xizmat xodimlari niqob taqmagan o'smirni ichki ishlar boshqarmasiga olib ketayotgani aks etgan video tarqaldi. Ma'lumotlarga ko'ra, bolaning akasi va atrofdagi odamlarning tushuntirishlariga qaramasdan, militsiya xodimlari o'smirni majburan ushlab olib ketishgan. Ularning bu tarzda qo'pol harakatlanishi hozirda nafaqat jarayon guvohlarining, balki videoni ko'rgan insonlarning ham noroziligiga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, aslida hodisa qanday yuz bergan? Voqea 13-oktyabr kuni taxminan soat 13:00 da Samarqand shahrining Gagarin ko'chasida sodir bo'lgan. Shu vaqtda yo'nalish bo'yicha xizmat qilib yurgan patrul post xizmati xodimlari tibbiy niqobini taqmagan o'smirni hamda uning akasini to'xtatib, bu tarzda ko'chada harakatlanishlari noto'g'ri ekanligini, tibbiy maskalarni taqib yurish lozimligini tushuntirishgan. So'ng ularni ichki ishlar boshqarmasi binosiga taklif qilishgan, ammo bunga rozilik bildirishmaganidan so'ng o'rtada ziddiyatlar yuzaga kelgan. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi mazkur holatga izoh berdi. Unga ko'ra, boshqarmaga olib ketilgan shaxslarga karantin qoidalariga rioya qilish kerakligi aytilib, uylariga ketishlari uchun ruxsat berilgan. Patrul post xizmati xodimlari bilan esa aholiga odob-axloq qoidalariga qat'iy amal qilgan holda muomalada bo'lishlari yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilgan.